Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Target xususiy maktabimizda axloqiy jazolar to'g'risida bir video lavha qilgan edik. Ota-onalarimizning talab va takliflaridan, yurtdoshlarimizning takliflaridan kelib chiqqan holda yana bitta sizlarga ajoyib intervyu tashkil qildik. Demak, bugungi tarbiya berishda, farzandlarga tarbiya berishda axloqiy jazolarning o'rni mavzusida bizda Target xususiy maktabimizda arab tili va tarbiya darsidan dars berayotgan Otabek aka bilan birgalikda suhbat uyushtirishni maqsad qildik azizlar. Otabek aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum hammaga. Demak, azizlar, Otabek akamga savol-javob ko'rinishida qilsagan Otabek aka va tomoshabinlarimizga, yurtdoshlarimizga foydali bir kontent bo'ladi degan umiddaman. Demak, birinchi savolim shundan iboratki, farzand tarbiyasida maktabning o'rni va maktabning vazifalari nimalardan iborat? Tarbiya nuqtai nazaridan. Ilm-ku bilamiz. Aynan farzandning tarbiyasida maktabning o'rni va maktabda tarbiya berishda ustozlar o'sha axloqiy jazoni qo'llashi shariatimizda qanday qaraladi? Bismillahirrohmanirrohim. Ma'lumki, inson bir kamolatga yetishligi uchun jamiyatda o'z o'rnini topishligi uchun unga sabab bo'ladigan ba'zi bir omillar bor, sabablar bor. Pog'ona, pilapoya darajasida unga o'sha ma'lum darajaga yetishlik uchun bosib o'tiladigan ba'zi yo'llar bor. Har qanday komil insonni, har qanday hurmatli insonni, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lgan insonni, demak, hayotida maktabchalik muhim o'rin tutadigan narsa. Chunki maktabda inson o'zi lug'aviy ma'nosidan kelib chiqadigan bo'lsak ham maktab, madrasa bular o'sha dars oladigan, ilm oladigan, odob oladigan joy ma'nosida keladi. Har birimizni, sizni, meni va boshqalarni mana shu holatga kelishimiz va o'zimiz xohlagan darajaga yetishligimizda maktabni, u qanday maktab bo'lsin, davlat maktablarimi, xususiy maktabmi, O'zbekistondagi maktabmi yoki boshqa joydagi maktabmi, umuman maktabni o'rni yuqori hisoblanadi. Chunki ulamolarning tadqiqotlariga qaraganda bola asosiy o'zini ilmini, asosiy dunyo qarashini, asosiy o'zini g'oyalarini, maqsadlarini mana shu maktab jarayonida qo'yib bo'ladi. Kim bo'ladi? Qaysi sohani egallaydi? Kelajakda kim bo'lishni xohlaydi? Va umuman atrof muhit haqida, insonlar haqida, siyosat haqida, davlat haqida, ota-ona haqida, qarindosh urug', umuman atrofdagi jamiyatdagi asosiy ustunlar haqidagi dastlabki ta'sirotni, dastlabki ilmni mana shu maktab jarayonida oladi. Demak, ana shu o'qiyotgan maktabida qanchalik bu narsalar yo'lga qo'yilgan bo'lsa, qanchalik ana shu ta'lim, tarbiya, axloq yo'lga qo'yilgan bo'lsa, u bolani kelajagiga, kelajak hayotida bu narsalarni o'rni katta xizmat bo'lib bajariladi. Shundan kelib chiqib, bizni Target xalqaro maktabimizda ham bu narsalar inobatga olingan. Bizda o'qiyotgan talabalarni kelajagida muhim bir o'zgarish bo'lishligi uchun, muhim bir bosqich bo'lishligi uchun ilm bilan birgalikda tarbiya, axloq ishlari birgalikda berib boriladi. Endi bu jarayonda o'z-o'zidan har xil vaziyatlar bo'ladi. Ba'zi holatlar bo'ladi. Farzandlarni, talabalarni holatiga qarab ham munosabat bildiriladi. Fiqhda shunaqa bir qoida borki, ba'zi bir fiqhiy masalalar, ba'zi bir fiqhiy javoblar, fatvolar ana shu insonni o'zini holatiga qarab o'rganiladi. Ya'ni umumiy fatvolar bor va yakka tartibda beriladigan fatvolar bor. Bular ana shu insonni o'zini holatiga qarab turib, o'rganib turib, boshqalarga qandaydir boshqa umumiy fatvo berilsa, ana shu insonga alohida fatvo beriladi. Masalan, bemor insonni o'qiydigan namoz. Bunda ba'zi bir o'zgarishlar bo'ladi, ba'zi bir o'sha uni holatidan kelib chiqib turib, ba'zi bir fatvolarda boshqacharoq fatvo beriladi. Xuddi shuningdek, bizda ham, maktabda ham farzandlarimiz, talabalarimiz har xil. Chunki har xil oiladan, har xil tarbiya topgan oiladan keladi. Ularni
bilan ishlashlikda ba'zilari bilan boshqacha bir yo'l tutishlikka to'g'ri keladi. Jumladan ular bilan sal qattiqroq, ya'ni tarbiya maqsadida ilmni hosil qilishligi uchun o'qituvchilarni bilan munosabatini go'zal qilishligi uchun bir oz ya'ni tartibdan belgilangan shariat qoidalaridan jamiyat qabul qilgan tartib qoidalaridan chiqmagan holatda bir oz yaxshi maqsad uchun qattiqroq turishlik, bir oz jazolashlik yo'lga qo'yilgan. Qaytarib o'taman, bu jazolar avvalo shariat doirasidan chiqmagan holatda, qolaversa siyosatimizga teskari bo'lmagan va jamiyatimiz qabul qilolmaydigan darajada emas, hamma ko'taradigan, to'g'ri tushunadigan darajada bir oz jazo turlari ham qo'llanilgan. Xo'p, Otabek aka, mana shu tariximizda, islom tarixida o'sha axloqiy jazolarni qo'llangan holatlari mavjudmi? Qo'llangan bo'lsa, qay holatlarda qo'llanilgan? Endi bu savolingizga birinchi bo'lib javobni islom tarixidan, ya'ni islomdagi birinchi voqeadan boshlashlikni to'g'ri deb bilaman. Sababi o'sha payg'ambar alayhisalomga Jamron alayhisalom ilk vahiyni olib kelganlarida o'sha Iqro surasini, ya'ni o'qing deb boshlanadigan surani nozil qilib Alloh taolodan payg'ambar alayhisalomga yetkazish jarayonlarida o'sha Xiro g'orida dastlabki vahiyda bir holat bo'lgan. Ya'ni Jabroil alayhisalom o'qing deb payg'ambar alayhisalomga buyurganlarida ana ummi, ya'ni men o'qolmayman, men o'qishni bilmayman deganlarida 3 marta mana shu o'qing, o'qing deb Jabroil alayhisalom buyuradilar. Payg'ambar alayhisalom har uchalasida ham o'qishni bilmayman deb javob beradilar. Shunda Jabroil alayhisalom payg'ambar alayhisalomni bir oz qisib siqib qo'yadilar. Ya'ni keyingi xotiralarda payg'ambar alayhisalom aytadilarki, Jabroil alayhisalom menga shunchalik bir munosabatda bo'ldiki, shunchaki bir qistiki, men hatto vafot etib qolaman deydigan darajada qo'rqib ketdim dedilar. Buni mufassirlarimiz bu voqeaga o'zlarining munosabatlarida aytadilarki, bu ilm uchun eslarda qolishliklari uchun va munosib e'tibor berishliklari uchun payg'ambar alayhisalomga qilingan munosabat deyiladi. Demak, har bir ustoz talabaga bir narsani o'rgatganda uni yaxshi saqlab qolishlik uchun o'zini bir usuli bilan, ya'ni mana shu payg'ambar alayhisalom va Jabroil alayhisalom o'rtasidagi voqealarga doir bir usul qilishligi, yaxshilikka xizmat qilishligi bundan olinadi. Va yana hattoki payg'ambar alayhisalom o'zlarining hadislari bor. Farzandinglar 10 yoshga kirguncha yaxshi gapiringlar, nasihat qilinglar, namozga buyuringlar, ko'rsatinglar, o'rgatinglar. 10 yoshdan keyin namoz o'qimasa, urib bo'lsa ham namoz o'qitinglar deganlar. Ya'ni ulamolar aytadilarki, ilm uchun, tarbiya uchun, ibodatni ijrosi uchun farzandni payg'ambar alayhisalomni hadislariga binoan 10 yoshdan keyin, demak, qattiq turib urib so'ksa bo'ladi. Xalqimizda bir gap bor. 10 ga kirding, songa kirding degan gap bor. Ya'ni 10 yoshga kirdingmi, bo'ldi, sen endi yosh bo'lamansan. Jamiyatga o'zingni o'rningga ega bo'ladigan, jamiyatga kirgan katta insonsan degan ma'noda 10 ga kirding, songa kirding degan bir maqollari bor. Demak, 10 yoshgacha farzandimizni yaxshi gapirib, nasihat qilib, o'zimizni orqamizdan ergashtirib, agar 10 yoshdan keyin ham gapimizga quloq solmaydigan bo'lsa, hadisda kelgandek namoz o'qimaydigan bo'lsa, demak, urib bo'lsa ham yengil darajadagi urib bo'lsa ham uni namozga solishligimiz, ya'ni ilmga o'rgatishligimiz shart ekan. Hozirgi Istanbulni fath qilgan Muhammad Fotih hammamiz taniymiz. Hattoki payg'ambar alayhisalom ham o'zlarini muborak hadislarda aytganlar, ana shu Istanbulni fath qilgan lashkarbosh qanday ham baxtli, unda ishtirok etgan askarlar qanday ham baxtli askarlar deb turib Rasululloh maqtagan Muhammad Fotihni yoshliklarida bir voqea bo'ladi. Ya'ni o'sha yosh farzand yoshliklarida ustozlarining ismi hozir esimga kelmayapti, Shamsiddin Tabriziymidi, darslarida bir yosh bolalik qilib o'qimasdan baqir chaqir qilib qolgan talabalarni ham dars olishligiga xalaqit qilib, biroz shunaqa bir qaysarlik darsga be'tibor bo'lganlarida ustozlari qattiqroq tegib o'qishligini buyurganlarida, men podshohni bolasiman, men shahzodaman degan javobni qiladi. Menga qattiq gapirmang, menga qattiq turmang, meni bilasizmi kimman degan ma'noda bir yoshli bolalik qilib javob qiladilar. Shunda
ustozlari o'sha vaqtdagi davlat xalifasi bo'lib turgan, podshohi bo'lib turgan Muhammad Fotihni otalarining oldiga boradilar-da. Voqeani yetkazadilar. Shunda yaqinroq yaqinlariga chaqirib turib, Muhammad Fotihni otalari quloqiga bir narsalarni pichirlaydi. Keyin ustozlari, "Yo'q, men bu ishni qila olmayman, siz podshoh bo'lsangiz" degan javob qiladilar. Men podshoh, ya'ni Muhammad Fotihni otalari dedilarki, "Yo'q, bu sizga buyruq, shuni qilish shart" dedi. Xo'p deb ketadilar. Ertasi kuni yana dars boshlanadi, yana Muhammad Fotih to'polon qilib turgan bo'ladilar, dars qilmasdan, ustozlarining gapiga quloq solmasdan, o'rtoqlariga xalaqit qilib turgan vaqtlarda otalari podshoh Muhammad Fotihni otalari darsxonaga kirib keladi. Shunda ustozlar o'rnidan turadilar-da, farzandini ko'zini oldida otasini ikki shapaloq tortib yuboradi. Nega darsga meni ruxsatimsiz kirib kelyapsiz? Nega xonani mendan ruxsat so'ramasdan xonaga kelyapsiz? Darsni buzyapsiz degan vajib bilan ikki shapaloq uradilar. Shohga. Shohni yuziga ustoz farzandini oldida ikki shapaloq tortib yuboradi. Sababi o'sha bir kun oldingi pichirlashda podshoh aytadiki, "Men sizni tushundim. Demak, bu yerda farzandimni tarbiyasi uchun, o'qishligi uchun, ilmga hurmati uchun bir voqea qilamiz. Ertaga men sizni xonangizga kirib boraman. Siz meni farzandimni oldida shohligimga qaramasdan ikki shapaloq urasiz. Va nimaga urganingizni tushuntirasiz. Darsga nega behurmat qilib, behurmatlik qilib, darsni buzib, ruxsatimsiz ustozni ruxsatsiz kirib kelyapsiz" deb turib ikki shapaloq tortasiz deb shohni o'zi tayinlagan bo'ladi. Maqsad nima edi desa, maqsad ana shu farzandi bu holatni ko'rsa, ustoz otamdan ham kuchli ekan. Otamdan ham ulug' ekan. Otam podshoh bo'lsa, podshohga shunaqa muomala qilyapti. Darsga xalaqit qilganligi uchun, darsni buzganligi uchun, biz talabalarni ilm olishligimizga xalaqit qilganligi uchun otamga, podshohga mana shunday munosabat qilyapti. Hatto otam podshoh bo'lib turib ustozga indamadi, uzr deb chiqib ketdi. Demak, ustozni o'rni, ilmni o'rni, tarbiyani o'rni shu darajada muhim ekan degan qarorga kelsin. Bu voqeadan kuzatib turib shunaqa xulosa chiqarsin degan maqsadda Muhammad Fotihni otalari mana shunday ustozlari bilan kelishib chiroyli tadbir qilishadi. Ana shundan keyin Muhammad Fotih astoydil ilmga, darsga muhabbatlari oshib shu darajada olim, ilmli zot bo'lganlarki, Alloh taolo u kishiga mana shu Istanbulni fathini nasib qilgan. Demak, har birimiz ustozlarning qadrini ota-ona, har bir ota-ona ustozining qadrini farzandini oldida ko'rsatib berish kerak. Rivojlangan davlatlarda, Yaponiyalarda ustozning qadri shunaqa ulug'ki, ustozning qadrini shu darajada joyiga qo'yganki, hukumat, ota-onalar ustozning har bir gapi qonun. Aynan Yaponiyani misol qilib oladigan bo'lsak, Yaponiyada ustoz deganda juda bir boshqacha insonni tasavvur qilishadi. Ustozning oldida boshqacha o'zini tutadi talabalar. Nimadan? Ustozni hurmatini ota-onalar va hukumat yuqoriga ko'rsatganligidan. Chunki ulug'larimizni hikmatli gaplari borki, "Malla adabalahu la ilmalahu." Kimni odobi bo'lmasa, uni ilmi ham bo'lmaydi. Demak, ilm olishdan oldin birinchi odob bo'lish kerak ekan. Ilm olayotgan talabani agar odobi bo'lmasa, unga kelayotgan, unga berilayotgan ilm unga naf bermaydi, foyda qilmaydi. Go'yoki yomg'ir yoki qor yog'ib, qor yog'ganda birinchi yoqqan qorlari osmonga erib yo'q bo'lib ketgandek, mana shu talabaga kelayotgan ilm ham berilaveradi, eshitaveradi, lekin amalda tatbiq qila olmaydi. Tanasiga, jismiga singdira olmaydi. Nima uchun? Odob bo'lmaganligi uchun. Hammamiz birinchi o'rinda ustozni ta'limini, tarbiyasini, hurmatini birinchi o'ringa qo'yamiz. Ana undan keyin farzandlarimiz olayotgan ilm farzandlarimizga biz kutgan darajada inshaalloh manfaat beradi. Xo'p, Otabek aka, keling endi bizda aynan Target xalqaro maktabimizda axloqiy jazolar haqida gaplashsak, ularning plyuslari va minuslari, ya'ni nima oqibatlarga olib kelyapti, qanaqa yutuqlarga olib kelyapti, qanaqa minuslarga olib kelyapti, shular haqida aytib bersangiz. Hozirgi kunda xususiy maktablar tobora ko'payib boryapti. Biz bundan xursandmiz. Ta'lim uchun, farzandlarimizni, yurtimizni rivoji uchun xususiy maktablarning o'rni juda ham katta o'rin egallaydi. Xususiy maktablarning soni ko'payganligi bizga xursandchilik bag'ishlaydi. Va o'z navbatida xususiy har qanday xususiy maktabning o'zini
oldiga qo'ygan maqsadlari, qadriyatlari, bir xususiy maktabni ikkinchi xususiy maktabdan farq qiladigan taraflar bo'ladi. Bizni target xalqaro maktabimizni oldiga qo'ygan vazifalari yoki bo'lmasa boshqa o'quv markazlaridan farq qiladigan taraflari desek, ben bemalol aytamanki, shu joyda mana 6 yildan beri o'quv markazlari va mana bu yildan boshlab 1 yildan beri xalqaro maktabda ders berishni boshlagan bo'lsam, umumiy mehnat jarayonim 6 yildan tashkil etadigan bo'lsa, shu jarayonda ishtirok etayotgan shaxs sifatida bemalol ayta olamanki, bizni maqsad oldimizga qo'ygan maqsad va boshqa xususiy maktablardan farq qiladigan jihatimiz bu milliy va an'anaviy usulda ta'lim berish. Ya'ni farzandlarimizni nafaqat ilm, balki o'sha ajdodlarimiz, qadriyatlarimizni, ajdodlarimizni o'sha olib borgan yo'llari asosida va o'sha diniy bilimlarni ham boshlang'ich kerak bo'ladigan bilimlarni bergan holatda o'zligini, ma'naviyatini, milliyligini unutmagan holatda ularga ta'lim berishligini biz oldimizga qo'yganmiz. Ba'zi masalan joylarda o'zini tartib shunday asosan o'sha chit atmosferasi asosida o'qdi. Ingliz tilimi, ingliz tili, rus tilimi, rus tili. Bizda bularni o'z ichiga olgan holatda o'zligimizni, milliyligimizni, ajdodlarimizni, urf-odatlarini, ularni ta'lim-tarbiyalarini va dinimizdagi asosiy boshlang'ich ilmlarni bilgan holatda ana shu boshqa ilmlarni, boshqa fanlarni birgalikda o'zlashtirishligini biz xohlaganmiz va shuni maqsad qilib qo'yganmiz. Targ'ibimizda, targ'ib maktabimizda tarbiya darslarida ham, arab tili darslarida ham shu narsaga qattiq e'tibor berildi. Ya'ni qaysi birimiz agar ajdodlarimiz tarbiyasi asosida milliyligimizni unutmagan holatda zamonaviy fanlarni ham egallaydigan bo'lsak, ana shunda biz mukammal bo'lamiz. Marhum yurtboshimizni birinchi marhum yurtboshimizni gaplari bo'ladi. Tarixsiz kelajak yo'q deb. O'shandek biz ham ajdodlarimiz, ota-bobolarimiz milliyligimizni unutmagan holatda dars beramiz. Bu jarayon tashkil qilinarkan, demak, biz birinchi bo'lib bizni talabalarimizni axloqi odobiga e'tibor beramiz. Bu yo'lda bir oz vaqt keladi, qattiqqo'llik, jazolash turlarini ham amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Chunki shunaqa talabalarimiz bor, o'zini uyida yetarlik darajada bilim, ta'lim, tarbiya olmagan. Endi ularga ta'lim berishlik biroz qiyin bo'ladi. Farzandlar, talabalar ikki xil bo'ladi-da, bir xili bor, yaxshi gap bilan, chiroyli nasihat bilan o'ziga xulosa oladi. Siz nima deyayotganligingizni tushunadi, lekin ba'zilari bor, yaxshi gapirishlik, nasihat qilishlik kor qilmaydi. Hattoki o'sha yahudiylik, nasroniylik dinlarida ham bosqichma-bosqich degan gap bor. Endi bu narsa bizning dinimizda batariqa bo'ladi, ya'ni juda ham bu narsa yo'lga qo'yilgan. Bizda ham bosqichma-bosqich degan narsa bor, ya'ni axloqsiz, odobsiz, quloqsiz talabani oldin yaxshilikka chaqiramiz. Nasihat qilamiz, qilayotgan ishi noto'g'riligi haqida shirin so'z bilan tushuntiramiz. Undan keyin ham bo'lmasa sal alohida o'zini chaqirib, qattiqroq gapiriladi. Ana undan keyin ham bo'lmasa iloji yo'q, ana shu tartibda belgilangan shariat va boshqa mezonlar asosida yengil jazolashlik bor. U jazolashlik qanaqa? Masalan, shariatda ham mana shu aroq ichganga 80 daraja urish, zino qilganga qaysidir darajada ham urish. Bular nima uchun qilingan? Bu narsalar ana shu insonni shu ishdan qaytarishlik uchun. Hozir Rossiyada bir narsa yo'lga qo'yilgan. Alkogolni, ya'ni ichimlik ichgan insonni qamchi bilan jazolab shu muolajani qilishlik bor. Ya'ni dori ichyapti, ikol olyapti, har qanaqa bir psixologik so'rovlar nomalar o'tkazyapti. O'shanda ham shu ichishni, mana shu yomon ishni tashlamagan insonga qarang, shariatdan bizning dinimizda belgilangan narsani ruslar hozir qo'llayapti. Nima qilyapti desa, har qanday muolajadan keyin ham o'sha ichkilikni tashlamagan odamga darra bilan urishlik bilan jazolashlik bilan qaytarishlik bor ekan. Nimaga? Mana shu inson kaltak yeganda bir qattiq bir unga tanbih berilganda keyingi safar shu ishni qilayotganda haligi narsa darrov miyasiga urilar ekan. Darrov shu ishni
İslam bana şu işten kayıtçılıkla sebepçi bulardı. Hazır ki bizdeki mektepteki ballar asasen yaş ballar. Bunlar hali savab günah, cennet dozak, halal haramda farkı ki hali o derecede yetip olmayan ballar. Biz ne onu faydasıyla oylab etiyatken geplarımız goya ki sarabdek tüyüledi olardı. Siz bilen biz bu narsanı reallikte kur yapmaz hayatta. Yakşı olsa, ahlaklı olsa, terbiyeli olsa, İtik gelecekte yaxşı mansablarga, yaxşı maratabaga yetişliğini biz hayatta tecrübede kurduk. Ve şundan kep çıkıp ularga gapiradigan bo'lsak, ular hali bu narsani ko'rmaganligi uchun odatda odam ko'rmagan narsasini qabul qilishi qiyinroq bo'ladi. Qabul qilmagan vaziyatda biz majbur shuni uni foydasi uchun qattiq urushlikka, turish so'kishlikka majburmiz. Ba'zi ota-onalar buni noto'g'ri tushunishligi mumkin. Men shu ota-onalardan iltimos qilardim, azizlar. Farzandning tarbiyasida qattiqqo'llik muhim. Juda muhim. Sababi yoshligimizda eshitgan bir voqea bo'lardi. Yoshlik o'sha 4-5 sinfligimizda odobnoma darsida bir voqeani bizga ustozimiz aytib bergandilar. Bir bola o'g'irlik bilan qo'lga tushadi va uni jazolashadi. Jazolashdan oldin so'nggi so'z berilganda boyagi bola onamni tillaridan bitta o'psam, oxirgi meni armonim shu. Degandan keyin onasini tilidan o'pishlikka ruxsat beriladi. Shunda boyagi bola onasini tilidan o'pish o'rniga onasini tilini tishlab uzib oladi. Hamma hayron, nega onangni tilini tishlab olding deganda boyagi farzand javob beradiki, men birinchi yoshligimda tuxum o'g'irladim. Onam bu qayerdan keldi, qayerdan olib kelding demadi. Undan keyin kattaroq bir tovuq o'g'irladim. Bu kimni tovug'i? Qayerdan keldi? Sen qayerdan olib kelding buni deb so'kmadi. Qaramadı. Ondan keyin mol o'g'irladim, qo'y o'g'irladim, katta-katta o'g'liklar qilib ketdim. Agar boshda tuxum o'g'irlab kelib, onamga pishirib berganimda, onamga ko'rsatganimda, qayerdan olding buni? Nega olding? Bu o'g'irlik-ku bu, mumkin emas-ku deb turib, menga qattiq gapirganda, qattiq turganda, urganda, so'kanda, men hozirga mana bu mahkama stulida o'tirmagan bo'lardim. Onam menga yoshligimda qattiq tarbiya bermaganda, qattiq so'kmaganda, men shu holatga kep o'tirmasdan deb turib onasini tilini tishlab oladi. Demak, farzandimizni kelajakdagi xatolarini qilishlikda biz ota-onalarni o'rni afsuski katta. Ya'ni qo'shtirnoq ichida katta. Yoshligidan farzandlarimizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Siz ham, men ham, boshqa ham farzandni yaxshi ko'rishlik Alloh taolo tomonidan berilgan bir ilohiy tuyg'u. Chunki ota-ona farzandini yaxshi ko'rmasa, uni asra olmaydi. Uni katta qila olmaydi. Himoya qila olmaydi. Bu tuyg'uni me'yorida bo'lgani yaxshi. Oshig'i farzandimizni ziyoniga bo'lib qoladi. Rivoyatlarda keladi, Ayub alayhisalomning juda ko'p o'g'illari bo'lgan ekan. O'g'illariga qarab faxrlanib, "Ya shuncha o'g'lim bor, shuncha mani zafardas ortimda turadigan zurriyotim bor" deb bir faxrlanganlarida Alloh taolo ana shu hamma farzandini sinash uchun, sinov uchun hamma farzandlarini bir kunda jonini oladi. Ya'ni o'sha bunga farzandlaringa ko'proq mehr muhabbat berib yubording. Meni mendan ustun qo'yding degan bir ma'noda hamma farzandlarini jonini bir kunda oladi. Demak, biz ota-onalar ham farzandlarimizni yaxshi ko'rishlikda bir oz ehtirosga emas, aql bilan ish qilsak, me'yorini saqlasak, bu qaytanga biz farzandlarimiz uchun yaxshi bo'ladi. Bilasizmi, yoshligimizda oldin ta'lim sifati kuchli edi. Ya'ni har bir ota-onadan so'rasangiz, biz davrimizda maktablarda boshqacha edi. Ustozlar qattiq turardi, urardi, so'kardi. Biz qaytanga onamga borib, otamga aytmasa, borib aytmasa edi deb qo'rqib turardik. Ana shuning uchun ta'lim sifati hozirga nisbatan juda kuchli bo'lgan. Ustozlardan qo'rqardik-da, ustozlarning gapi qonun edi biz uchun. Garchi ursa ham, so'ksa ham biz o'sha berilgan vazifani urishlikdan, kalta yeyishlikdan qo'rqib qilardik. Natijasini ko'ryapmiz. Hozirgi kunda ba'zi ota-onalar o'sha o'qituvchilarni qattiq ayblab, urushishga, so'kishga haqqi yo'q deyorganligidan ustozlar ham bezillab qolgan. Hozir menga kerakmi shu deydi. Ursam, so'ksam borib ota-onasiga aytsa, menga gapiradi. Qo'y, xohlasa o'qsin degan ma'noda ishib qoladigan ustozlar bor. Shu ota-onasini farzandini yonini olib kelib, to'polon qilganidan, janjal qilganidan ustoz ana shu farzandga beradigan ilmidan hali iloj yo'q. Qattiq turishlik, uning natijasini talab qilishlikdan bezillab qo'ydi. Sababi o'sha otasidan, onasidan so'kish eshitishlik uchun. Yaqinda bir voqea bo'ldi. Biz target maktabimizda bir hafta oldin bir bolani kuzataman, darsda uxlab o'tirib.
kollarını yazıp, koluge başını koyup, kulab. Bu narsa 2 metre oldu, 3 metre oldu. Her sefer yaşı yapıp, onudan turguzup, dersi devam ettir oğlum. Ahırı harasan bu narsa devam ediyor. Keyin, nega buna kakılasan, nega her sefer kulu uğrasan, ozik keçmeyi neçe de yatasan, saat 11'de kuleymem. 11'de bu talaba için keçeymez. Kemige ertelip saat 8'de durarken, derslerini kılıp, 8'de duramanı, keçmeyi de 11'de kuleymem. Ben ettim, sen yalvan yapıyorsun. 11'de kulep, 8'de duradığın insan 9 saat kuleyip. 9 saat kuleyken böyle derste, buna kadar yuklap oturuşu mümkün ben. Sen kemi ya 2 yaşta kuleysen dedim. Yok, tamamen. Şimdi uzunu aldı da, ata anası gibi kongur akıldım. Vakiyana ettik, hala düşündürsem. Ata anası etti ki, yok, bana 2-3'de kuleydi hiç be. 11'de kulemeydi. Çünkü telefon oynaydı, internete kiradı, bazı bir içtimai tanımakları kiradı. Biz hiç şundan kaytar almayalımız. Telefonunu alıp koy almayalımız. Bir mi yaptı? Küçümüz yetmeye yaptı diyen yaptı. Gapirgandan keyin o'sha darsni o'zida telefonidagi o'sha har qanday keraksiz o'yinlarni, ijtimoiy tarmoqlarni o'chirtirdim-da, qaytib bu ishni qilmagan. Men har safar senda telefoningni tekshiraman, o'zingni ota-onang bilan aloqada bo'lib turaman dedim. Keyingi darsga kirib, darsga kirib birinchi qiladigan ishim ota-onasi bilan gaplashish bo'ldi. Onasi bilan telefon qilib, qanaqa holat, o'zgarishlar qanaqa desam, onasi birdan şu gapni rahmat aytishdan, minnatdorchilikdan boshladilar. Farzandim telefonini bizga berdi, topshirdi, erta uxlayapti. Telefondan, internetdan muammo yo'q. Shu paytgacha qila olmayotgandek, rahmat. Siz bilan alohida borib yana gaplashaman. Yuzma-yuz yana siz bilan ko'rishib rahmat aytib kelaman degan bir javob oldim. Bizda mana shunday xususiy maktabimizda, target maktabimizda farzandlar bilan holatiga qarab boya boshda aytganimdek bittimi bitti, tabiatiga, holatiga qarab o'rganilib ish qilinadi. Endi otabek, o'sha bolaga siz nima dedingizki, bu yaxshi yo'lga o'tdi. U bolaga birinchi turtki bo'lgan nima yo urdingizmi, kaltaklandingizmi? Yo, sinfdoshlari guvoh, hech qanaqa urushlik bo'lgan yo'q. Birinchi o'zini sog'lig'i uchun ziyonligini tushundim. Ya'ni o'sha telefonda ko'p unga qarab turishlik onu nurdan qanchalik ziyonligini va kech yotishligini natijasida darslarda uxlab qolishligini sababi shuligi. Darslarda uxlab qolgandan keyin darslar quloqiga yaxshi yetib bormagandan keyin qaytib yana dars qilib kelishligi qiyinligini. Umuman sog'lig'iga va yana dars jarayoniga ta'sirini gapirdim. Yana bir voqeani gapirib berdim. It bilan qo'yni misol qilib keltirdim. Unvonul bayon degan kitobda it bilan qo'yni bir voqeatga keladi. Aytadiki, it deydi, 7 talab, 10 talab tug'adi deydi. Qo'y esa 1 yilda 2 ta, 3 ta tug'adi. Bir qo'y 1 yilda 2 marta tug'ib, rosa borsa 4 ta tug'adi. It esa 1 yilda 2 marta tug'ib, 20 tagacha tug'adi. Endi qarang. Itni hech kim so'yib go'shtdan iste'mol qilmaydi. Hech kim itni qo'ychalik, itdan foydalanmaydi. Qo'yni esa kundan kunga iste'moli kuchayadi, so'yiladi, qiriladi, lekin natijada qo'y kamaymaydi. Qo'y bilan itni sonini solishtirsak, qo'yni soni juda ham ko'p. Vaholanki uni go'shtini iste'mol qiladi, so'yiladi, boshqa-boshqa itdan biroq go'shtini iste'mol qilish uchun foydalanmaydi. Sabab nima desa, sabab barakada. It kechpayt bilan xurib-xurib boshqa mahallalarga borib, urush to'polon qilib, baxir-chaqir qilib, sahar paytida uxlab yotadi. Qo'y esa erta dam oladi, uxlaydi-da, ertalab sahar bomdod paytida uyg'oq bo'ladi. Mana yoshliklarimizda, mana qishloqda yashaydigan odamlar yaxshi biladi, ertalab bomdodga tahoratga borsangiz, qo'y balab turgan bo'ladi sahar. Ya'ni baraka bu sahar turishlikda. Itda bu narsa yo'q. O'shaning uchun itni avlodlarida baraka yo'q, qo'yda esa qanchalik so'yib iste'mol qilinmasin, o'sha sahar turganligi uchun, erta yotganligi uchun baraka bor deb Nuvanul Bayonda bir zarur masala keltiriladi. Shuni o'zini holatiga qarab tushuntirib berdi. Zo'r, katta rahmat Otabek aka. Endi azizlar, suhbatimizni yakunlasak, bunaqangi tarbiyaviy suhbatlarimiz hali davom etadi. Azizlar, mana oddigini hozirgi maktablarimizni solishtirsangiz, oldingi holdagi bilan ancha saviyasi tushib ketyapti.
Oddigina sababi ayrimlar o'qituvchilarda deb topsa, ayrimlar va biz mana shaxsiy tajribamizdan kelib chiqib ayta olaman, ota-onalarda bo'lib qoldi. Ya'ni ota-onalar farzandiga ustozni mavqeini qadrlashni o'rgatishmayapti. Ustoz bola dars qilishi uchun, uy vazifasini qilishi uchun tanbih bersa, yengil jazolasa, ota-ona kelib meni farzandimni urishga haqqing yo'q, jazolashga haqqing yo'q, stul ko'tartirishga haqqing yo'q deganda, o'sha bola qanaqa inson bo'lib yetishyapti hozir jamiyatda. Bir aqlsiz xohlagan bir oqimga kirib ketadigan farzand bo'lib yetishyapti. O'shaning uchun biz xususiy maktabimizda axloqiy jazolash turlarini yo'lga qo'yganmiz. Shuning uchun ota-onalardan iltimos qilib qolamizki, bizga, bizning maktabimizga farzandingizni ishonib topshirmoqchimisiz, bizning mana shunaqangi axloqiy jazolashlarimizga ham e'tiborli bo'lishingiz kerak bo'ladi. Yaqinda bizda shunaqa bir voqealar bo'ldiki, ayrim o'quvchilarni yaxshi gapirib ham, axloqiy jazolab ham yo'lga sola olmadik, ya'ni tarbiyasini ishla olmadik. Sababi u farzand maktabga kelganda bizdan tanbih eshitadi, uyiga borganda kim seni bugun tanbih berdi desa, ustozim tanbih berdi yoki direktor o'rinbosari menga shunaqangi tanbih berdi yoki tarbiyaviy bilan ishlaydigan ustozim darsga kirgizmasdan meni jazoladi deganda, bekor aytibdi ular. Ularni men borib jazolayman deb ota-ona farzandiga mana shunaqa munosabat bildirgandan keyin, azizlar, biz bunaqangi ota-onani farzandini maktabimizda o'qita olmaymiz. O'shaning uchun ota-onalardan juda qattiq iltimosimiz bo'ladiki, biz nimaiki qilamiz, sizning farzandingizni rivojlanishi uchun, sizning farzandingiz ertaga bizning jamiyatimizda, O'zbekistonda yetuk bir inson bo'lib, shu millatimiz uchun xizmat qiladigan mutaxassis yokida shu millat uchun o'zini o'rnini topa oladigan inson bo'lishida biz xizmat qilamiz. Har bitta jazoimiz, har bitta axloqiy ko'rsatgan jazolarimiz hammasi farzandingizni rivojlanishi va tarbiyali inson bo'lib chiqishi. Ertaga farzandingiz ham o'zining farzandini mana shunaqangi jazolash orqali bo'lsa ham yetuk qilib yetishtirishi uchun mo'ljallangan. Mening ustozim ham maktabda birinchi o'sha erkanlik qilib, ozgina erkanlik qilgan paytimda ham meni jazolagan. Mana hozirgacha ustozimga men rahmat aytib kelamanki, o'shanda meni jazolamaganda edi, menga e'tiborsizlik bilan qaraganda edi, men balkim bunaqangi darajalarga yetishmagan bo'larmidim. Shu o'rinda bir so'zni, bir gapni aytib o'tishni xohlardimki, dehqonlarimiz yaxshi tushunadilar. Hattoki meva beradigan qimmat daraxtlarni ham erta bahor yoki qishda uni kesib turiladi, shakl beriladi. Nima uchun? Ertaga ko'p meva qovurib, sifatsiz bo'lib qolmasin yoki mayda bo'lib qolmasin. Kamroq meva qilsa ham sifatli bo'lsin, yaxshi narxga sotiladi turib, hattoki meva daraxtlarini ham qirtishlab turiladi, shakl berib turiladi, kesib turiladi. Sabab maqsad ma'lum. Farzandlarimiz ham ertaga kelajagini o'ylab, bir oz mana shu daraxtni kesib shakl bergan kabi qatoroq turib, o'sha qattiq tarbiya berishligimizda ana shu farzandimizning kelajagiga foydasi bor. Va yana ta'kidlab o'tamanki, bizning target xususiy maktabimizda ham qasdir bir farzandga, talabaga qattiq turar ekanmiz, bu o'zidan o'zi emas. Ya'ni kimidir bo'yi pastligi uchun, semizligi uchun, og'riqligi uchun, rangi qoraligi uchun yoki kambag'allik uchun emas. Aynan ana shu hammamiz o'zimizni qalbimizdagi ota-onaning orzusidagi farzand bo'lishligi uchun sabab bo'ladigan natija uchun harakat qilamiz. Va farzandni tarbiyasida, farzandni kamolatida to'rtta insonning o'rni katta. Otani, onani, o'qituvchini va o'sha talabani o'zini. To'rtta insonning maqsadi bir xil ekan, harakati bir xil bo'lar ekan, keyin ana shu talabani natijasi go'zal bo'ladi. Mana shu to'rt kishidan bittasi agar niyati boshqa bo'lsa, harakati boshqa bo'lsa, mana shu farzandni kelajakki tarbiyasi kamolatida ta'sir qiladi. To'rtta shaxs, o'qituvchi, ota, ona, talaba bir maqsad ustida ishlarkan, mana shu farzandni kelajakki keyin go'zal bo'ladi. Katta rahmat otamga. Azizlar,
bizni kuzatishda davom eting. Yana ham sizga foydali ma'lumotlar berishda biz davom etamiz. Sog' bo'linglar.